Jigarlar, bugun kun sanasi 23-mart, ya'ni bozor kuni. Bizda yana yangilik, katta mashinamiz keldi. Balon holatlari yaxshi, mashina balon holatlari yaxshi. Mashinamizni пробег lari 129 ming пробег yurgan, Malibular yaxshi, чехол lar qo'yilgan. Mashinamiz yillari 10da 11, metan gazi bo'ladi. Mashinamiz kimga agar интерес bo'lsa, bemalol salonga kelishi mumkin. Mashinamizni ma'lumotlarini pastga qoldiramiz. Agar kimga интерес bo'lsa, bemalol kelib olib ketishi mumkin. Telefon raqamlar 99 154 88 28. Agar kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib olishi mumkin. Mashinamiz tan narxi 9900 ga beriladi. Лайк, подписка, коммент yozib, поддержка qilasizlar.